Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun 8-fevral yana bir ishimizni boshladik. Ikkinchisi bu mana shu joydan o'tdi. Mana shu 15 metr atrofida ekan yo'l. Mana shu yo'lni buzmasdan, mana shu asfaltga ziyon yetkazmasdan olib o'tdik. Mana bu yog'i toq Qirg'izistondamiz. Hozir Qirg'iziston O'sh shahri. Mana shu joydan teshyapmiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab boshqa qo'shni davlatlarga ham o'taveramiz. Xudo xolasa chiroyli qilib bitirib beramiz ishlarini. Gaz, tok, kanalizatsiya barchasini o'tkazamiz. Necha surib qo'yasana? Bu yoqqa. Uchini bo'shatamiz-da.